Naryoqdan artib. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum qo'shni. Va alaykum assalom. Bu toychoni yudiraman deb toychoni yana qiynayapsizmi? Ha? Bo'ldi, orqasini art endi. Xo'p. Dada bo'ldim. Barakalla o'g'lim, barakalla. Men ketdim futbolga. Ha qo'shni. Toychon mashinani yaxshi yumabdimi? Yomyokani pulini tejamoqchi bo'ldingizmi? Ha, yo'q-a. Bilasiz o'g'lim hali kichkina. Baland mashinani yaxshi yuvolmaydi-da. Shunga olib keldim. Undan men har safar o'g'lingizga yudirasiz, uni qiynab. Undan ko'ra mo'ykaga olib kelsangiz bo'lmaydimi? Ha, bo'ladi. Endi yoshligidan mehnat qilib o'rgansin deyman-da. Bo'lmasa katta bo'lganda mehnat qilishga beli og'irlik qilib qoladi qo'shni. Aka, kiraverasiz. Navbatim ketdi qo'shni. Ha, mayli. Farzandlaringizni hayotga o'rgating.